Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Az brotherlar, mana ishlarimiz juda ajoyib inshaalloh. Duo qilinglar inshaalloh. Ramazongacha bitiraylik. Taroviq namozlarida jamoatli o'qishni Alloh nasib aylasin inshaalloh. Birodarlar, hali ishimiz bor. Tohiratxonamiz u yoqda quramiz inshaalloh. Mana masjidimiz ichi. Ehson quvvatkanlardan, ustakalarimizdan Allohning o'zi rozi bo'lsin. Mana yon tomonidan Xudo xolasi tohiratxona quramiz. Bizga beton zarur bo'lyapti, beton. Assalomu alaykum. Va rahmatullohi va barakatuh.